Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli tadbirkorlar. Xo'p, bugun 11 iyun. Yana bir 5 go'sht do'konimiz aksiyaga chiqdi. Kimga наличка ga срочный do'kon kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Pastda nomer qoldiryapman. Xudo xohlasa. Bu do'konimiz ichi MDF, утепление qilingan 100%, poli ham MDF. 4 tonna, 5 tonna yukka garantiya beraman poliga. Issiq sovuq bemalol ushlab beradi. Oldilari ham antrazit, akfalarimiz, tunukalarimiz qalinidan и profillar 8 ga 8. Xullas, срочный sotiladi. Buni narxi o'zi 30 million so'm, 29 million so'm chiqqan. Bugun aksiya narxi 26 million so'mga berib yuboraman. 26 million so'm. Olib borib, o'rnatib, доставка, установка hammasi ichida. Kelib olib borib bo'lib yurmaysizlar. Olib borib, o'rnatib, hamma narsasi o'zini ichida, xudo xohlasa.